Bundan bir asır muqaddam ma'rifatparvar adiblarimizdan biri Mahmud Xo'ja Behbudiy o'z asarlarida bilimsizlik, ma'rifatsizlik, e'tiborsizlik va loqaydlikning oqibati fojia bilan yakunlanishidan ogoh etgan edi. Afsuski, bugun ham jaholatga yuz tutgan kimsalar, farzandlariga azob berib kelayotgan otalar ota-onasini zor qaqshatgan farzandlarning qilmishlari bot-bot eshitilib turibdi. Fojianing ildizi o'rganilganda esa yana o'sha bilimsizlik, ichkilikka ruju qo'yish va ma'naviyatsizlik noxush voqealarga sabab bo'layotgani oydinlashadi. Bugungi ko'rsatuvimizda rashk sabab qo'lini bir begunoh insonning qoniga botirgan shaxsning jinoiy qilmishlari haqida hikoya qilamiz. Yil 31 yil kuni Bayovut tuman ichki ishlar bo'limiga xabar qilishdi. Tumandagi Alisher Navoiy mahallasi, Yangi avlod ko'chasi 4-chi uyda yashovchi Polat Navrozov turmush o'rtog'i Hilola Navrozovani pichoqlab qo'ydi. Zudlik bilan tezkor tergov guruhi voqea joyiga yetib borishdi. Tezkor tergov guruhi bilan yetib borganimizda fuqaro Navrozov Polat turmush o'rtog'i Navrozova Hilola bilan o'zaro kelishmovchilik, ya'ni rashk negizida turmush o'rtog'ini, ya'ni Hilolani farzandi Karim Isfandiyorning ko'z o'ngida oshxona pichog'ini ko'krak qismiga va tanasining turli joylariga bir necha marta urib qasddan o'ldirganligi aniqlandi. Hodisa joyidan ishga aloqador ashyoviy dalillar olindi. Tegishli sudga oid tibbiyot ekspertizalar tayinlanib, mutaxassislarning xulosasi zudlik bilan olinib, fuqaro Navro'z Po'latjonga nisbatan jinoyat kodeksining qasddan odam o'ldirishning 97-chi moddasi tegishli qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atib, jinoyat tergov harakatlarini davom ettirish uchun viloyat prokuraturasiga taqdim etdik. Ma'lum bo'lishicha, 1979 yili tug'ilgan Po'lat Navro'zov 3 marta oila qurgan. Birinchi turmush o'rtog'i 2010 yili vafot etgani, turmushlardan bir nafar farzandi borligi, unga onasi qarashligi, ikkinchi bor turmush qurib, bu xotindan ham yana bir nafar farzandi bo'lishiga qaramasdan ajrashib ketadi. 2011 yilning noyabr oyidan Hilola Navrozova bilan oila qurib, 2 nafar farzand ko'rishdi. Qishloq odamlari uchun Po'lat Navrozovning qayta-qayta uylanib oila qurishi odatiy holga aylanib qolgan. Ammo 3-chi xotini Hilola anchayin uyim joyim deydigan ayollardan chiqib qoldimi yoki sabr-bardoshlimi, har holda ancha yil tinch totuv yashadi. Biroq hech qayerda o'qimagan va yolchitib ishlamagan Po'lat Navrozov keyingi yillarda xotini Hilolani o'tgandan ham, ketgandan ham rashk qila boshladi. Sababi 11 iyun 2020 yilda Bayovut tumani ma'muriy sudining qaroriga ko'ra Navro'z Po'lat ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksining 41-chi moddasi, 51-chi moddasi 2-chi qismida nazarda tutilgan ma'muriy huquqbuzarlikni sodir etib, ya'ni turmush o'rtog'ini turli yotli so'zlar bilan haqoratlab, uni tanasining turli joylariga yengil tan jarohati yetkazib, ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Navro'z Po'lat ushbu qilgan ma'muriy huquqbuzarligidan tegishli xulosa chiqarmasdan oilada bo'ladigan maishiy janjallar oqibatida oshxonada bo'lgan oshxona pichog'ini olib, turmush o'rtog'i Navro'zova Hilola bilan janjallashib, ushbu janjal oqibatida Navro'zova Hilolaning tanasining turli joylariga, asosan ko'krak qismi chap tarafi va o'ng tarafi hamda tanasining turli joylariga jami bo'lib 8 marotaba o'tkir sanchuvchi jism bilan og'ir darajada tan jarohati yetkazilgan. Xalqimizda
yaxshi gap bilan ilon inidan, yomon gap bilan pichoq qinidan chiqadi degan gap bor. Polat Navrozov turmush o'rtog'i Hilolani asossiz rashk qilib, turli mishmishlarning asl mohiyatiga yetib yetmay, ortiqcha jazavaga tushib, oshxona pichog'i bilan unga 8 marta tan jarohati yetkazadi. Yotoqxonada qon xalqob bo'lib oqadi. Shundan so'ng qo'lini qonga botirgan Polat Navrozov javobgarlikdan qochish va jazodan qutulib qolish uchun hozirgina xotini Hilolani o'ldirgan pichog'i bilan o'zining badanlariga ham jarohat yetkazadi. Ammo birovni ayovsiz pichoqlab o'ldirgan Polat Navrozovga jon shirinlik qiladiki, yengil tan jarohati yetkazib, sahnalashtirib, tergov guruhini chalg'itishga urinadi. Shundan so'ng jinoyatchi bo'yicha Navrozov Polat gumon qilinuvchi tariqasida ishga jalb qilinib, uning ko'rsatuvlari hozir joyida tekshirib ko'rilgan. Dastlab tergov davomida Navrozov Polatning ko'rsatuvlari hamda guvohlarning bergan ko'rsatuvlari, jinoyat joyidan olingan barmoq izi, qon dog'lari hamda guvohlarning bergan ko'rsatuvlariga asosan ushbu jinoyatni marhuma Navrozova Hilolaning turmush o'rtog'i Navrozov Polat Jon Karimovich sodir qilganligi isbotlangan. Shundan so'ng Navrozov Polatga 2020-yilning 26-oktyabr kuni jinoyat ishida ayblanuvchi tariqasida ishga jalb qilinib, unga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Ha, xalqimizning asrlar osha yashab kelayotgan har bitta maqollarida hayot haqiqati shunday tasvirlanganki, beixtiyor yoqa ushlaysiz. Osmon yiroq, yer qattiq, o'lay desam jon totliq. Ayblanuvchi Polat Navrozov uyida bo'lgan urush janjal qotillik bilan yaqin topganini hech kim ko'rmaganini pesha qilib, tergov guruhiga ayqash uyqash ko'rsatmalar berdi. Emishki, aslida marhuma turmush o'rtog'i Hilola birinchi bo'lib Polatga tan jarohati yetkazgani, so'ng o'z joniga qasd qilgani kabi uydirmalarni qalashtirib tashladi. Ammo Bayovut tumanlararo sud tibbiyot ekspertizasi xodimlari va viloyat ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistlari bergan xulosalari aynan Polat Navrozov aybdor ekanligini isbotlab berdi. Navrozov Polatjon Karimovichga nisbatan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bo'lgan jinoyatchi ishda to'plangan hujjatlar bilan voqea joyini ko'zdan kechirish bayonnomasi, ko'rsatuvlarni hodisa joyida tekshirish bayonnomasi, tayinlangan ish bo'yicha tayinlangan sud tibbiy ekspertizasi, sud biologik ekspertizasi, kriminalistik ekspertizasi va guvohlarning ko'rsatuvlari va ishda to'plangan boshqa muhim dalillar bilan to'liq tasdiqlandi. Bundan tashqari sud hay'ati jinoyat ishini mazmunan ko'rish davomida sudlanuvchi Polat Navrozov qasddan odam o'ldirish jinoyatini sodir etayotganda marhuma turmush o'rtog'i Hilolani hayotdan mahrum etish qasdi bilan harakat qilganligi, o'zi tomonidan sodir etilayotgan qilmishining ijtimoiy xavfi oqibatlariga ko'zi yetib, xotini Hilola Navrozovada o'lim yuz berishini xohlab, uning hayoti uchun muhim bo'lgan ko'krak qafasi qismiga va badanining turli joylariga oshxona pichog'i bilan qasddan urib, bunga ongli ravishda yo'l qo'yganligi o'z tasdig'ini topdi deb hisoblandi. Jinoyatlar bo'yicha Sayxunobod tuman sudining 2020-yil 24-noyabr kungi hukmiga ko'ra Navrozov Polatjon Karimovich O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan aybdor deb topilib va unga shu modda bilan 10 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan. Ha, hayot faqat quvonchu tashvishlardan iborat bo'lmay, uning o'ziga yarasha qiyinchiliklari ham bor. Kimdir shu qiyinchiliklarga dosh bera olmay, jinoyat ko'chasiga kirib qoladi. Polat Navrozovga o'xshagan ko'rnamaklar esa yaxshilikka yomonlik qilib, arzimagan deydilarini bahona qilib, bir begunoh insonni pichoqlab o'ldirib o'tiribdi. Ora yo'lda esa voyaga yetmagan farzandlar chirqillab qoldi. Aslida o'zini bilgan odamga vijdon azobi har qanday jazodan battarroqdir. Ammo qo'lini qonga botirgan Polat Navrozovda vijdonning o'zi bormi ekan?
او هم آدم میکن. آگاه بولین آدملر، آگاه بولین. جمعیتنه گرکره بسیدکن درختکه قیاس لسک کروپسی و پارخورلیک بمثال اونین تنسیگه تشکن قردتر. Ushbu illatga nisbatan murosasiz muhitning yaratilishi, huquq tartibot organlari tomonidan ko'riladigan chora-tadbirlar, fuqarolar o'z haq-huquqlarini talab qilishlarining odat tusiga kirishi, jazo muqarrarligining ta'minlanishi barobarida joylarda korrupsiya va poraxo'rlik jinoyatini keltirib chiqaruvchi shart-sharoit va omillar bartaraf etilmoqda. Ularga qarshi ayovsiz kurash olib borilmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Qashqadaryo viloyatining Qarshi tumanida sodir bo'lgan jinoyat tafsilotlari haqida hikoya qilamiz. 1972 yili Qashqadaryo viloyatining Kasbi tumanida tug'ilgan Bahodir Xayriyev Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi jismoniy shaxslarga xizmat ko'rsatish bo'limi katta inspektori lavozimida ishlab kelib, mansab vakolatidan qasddan foydalanib xizmat mavqeyini suiiste'mol qilib, o'z manfaatlarini ko'zlab, g'araz va past niyatlarini amalga oshirish uchun ish faoliyati davrida Qarshi tuman Davlat soliq inspeksiyasi boshlig'ining buyrug'i asosida o'ziga biriktirilgan hudud, ya'ni Qarshi tumani, Poshton mahallasi, Haqiqat qishlog'i hududidagi yakka tartibdagi tadbirkorlarning to'liq hisobga olinishi, ularga belgilangan soliq va sug'urta badali hamda suv resurslaridan foydalanganlik uchun solig'ining hisoblanishi va undirilishini nazorat qilishi lozim bo'lsa-da, u shu hududda yashovchi Voktam Jo'rayevga tegishli savdo do'koniga borib, uning Davlat xizmatlari agentligidan ro'yxatdan o'tmasdan noqonuniy savdo faoliyati bilan shug'ullanayotganligini bila turib, savdo do'konidagi buyumlarni davlat foydasiga musodara qilish bilan qo'rqitib, ta'magirlik qilgan. Qarshi tumanida yashovchi fuqaro Jo'rayev xinozi bo'lish organlariga arza bilan murojaat qilib, o'z arzasida Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi xodimi Bahodir ismli shaxs undan savdo do'konidagi oziq-ovqat mahsulotlarini davlat foydasiga musodara qilmaslik evaziga 500 ming so'm miqdorida pora talab qilganini bildirib, ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur holat bo'yicha 2020 yilning 30-may kuni o'tkazilgan tezkor tadbirda Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi xodimi Xayri Bahodir fuqaro Jo'rayevdan 500 ming so'm miqdordagi pullarni olgan vaqtda ashyoviy dalillarni ushlangan. Mazkur holat yuzasidan viloyat prokuraturasi tomonidan o'tkazilgan dastlab tergov harakatlari davomida Xayri Bahodirga nisbatan Jinoyat kodeksining 210 moddasining 2 qismi va bandi bilan ayblov e'lon qilinib, ish ayblov xulosasi bilan jinoyat ishlari bo'yicha qarshi sudga yuborilgan. Ha, oddiy odamlar pul evaziga nimagadir erishmoqchi bo'lsa, buni soddalikka, go'llikka yo'yish mumkindir. Ammo davlat qonunlarini hurmat qilishi va so'zsiz unga itoat etishi lozim bo'lgan soliq idorasining xodimi tadbirkorni pora berishga majbur qilganini qanday baholash mumkin? Bahodir Xayriyevga Qarshi tumani Davlat soliq inspeksiyasi taqsimotiga ko'ra, tumandagi Poshton, Shodlik, Talliqo'rg'on, Kerayit va Hilol mahalla fuqarolar yig'inlari biriktirib qo'yilgan edi. Uning xizmat vazifasiga ushbu hududdagi soliqlarni hisoblash, soliqlarni undirish, davlat ro'yxatidan o'tkazish orqali yakka tartibdagi tadbirkorlarga soliq hisoblash va soliqqa tortish kabilar kiradi. Ammo xizmat mavqeidan g'araz niyatlarda foydalanishga uringan Bahodir Xayriyev nafsiga erk berib, sharmandayu sharmisor bo'ldi. Afsus, ming afsus. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudining 2020 yil 17 avgustdagi hukmiga asosan Xayri Bahodir G'aybullayevga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210 moddasi 1 qismi bilan 2 yil muddatga mansabdorlik va moddiy javobgarlik huquqidan ma'lum qilish jazosi tayinlanib, 3 yil 9 oy 11 kun muddatga ozodlik cheklash jazosi tayinlandi. Asosiy qomusimiz konstitutsiyamizda huquq va erkinliklarimiz kafolatlab qo'yilgan. O'nlab qonunlarimiz faqat insonning yaxshi yashab, farovon hayot kechirishi uchun xizmat qiladi. Bas, shunday ekan, odamlar buzilgan huquqlari to'g'risida
joylardagi tegishli tashkilotlarga murojaat qilishga haqlidirlar. Fuqarolarning poraxo'r va firibgarlarning kirdikorlari, jinoiy qilmishlari ustidan joylardagi huquqni muhofaza qiluvchi idora xodimlariga murojaatlari hech qachon samarasiz ketmaydi. Firibgar va tovlamachining g'arazli maqsadini tushunib olish uchun insonga fahm farosat, aql idrok berilgan. Yana ham aniqrog'i, bugungi tezkor zamonamizda huquqiy savodxonlik ko'p narsani hal qiluvchi ahamiyatga ega. Shu bois ko'nglini shaytoniy hislar egallagan shaxslar borki, el ulus oldida sharmisorlikka yuz tutaveradi. Ana shundan ehtiyot bo'lmoq kerak.